2015-yil Gentra, jigarlar, dehqonni o'zidan moshina, konditsionerlar ishlaydi, metallari bor, ABS bor ekan, ABS ham bor. Xo'p, balon holatlari yaxshi holatda, kalpaklar qilingan, salon holatlari yaxshi turibdi. Ikkinchi pozitsiya, чехол yo'q, полик i bor ekan, пробег i 172 000 dedilar. Video registratorlari bor, oldi orqa oladi bemalol. Pastda egalari nomerlarini qoldiraman, telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Orqa oynalari тонировка qilingan, metanlar bor, balon holatlari yangi ekan, 23-yil ekan, metani 10 yil beriladi adashmasam metanga. Holi ancha muncha sizlarga xizmat qilib beradi, jigarlar. Краска siga keladigan bo'lsak, mana shu tarafda orqa eshikda краска si bor ekan, qolgan joylari top toza dedilar. Barter ham qilib beraveraman dedilar aka. Yili 2015, 172 000 halol пробег da, ko'rib, ko'rsatib o'zinglar uchun bemalol olsanglar bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, aka 94 million deb aytyaptilar. Ya telefon qilinglar, yana ham kelishtirib beradilar. 90 millionga bermabdilar. Egalari nomerlari har doimgidek pastda, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin.